Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Yer va mol-mulk solig'ining to'lov muddati 2020-yildan yangi soliq kodeksiga asosan 423 va 440-moddalarda belgilab qo'yilgan. Ya'ni 423-modda mol-mulk solig'i, 440-modda yer solig'i muddatlari belgilab qo'yilgan. Ya'ni 2020-yildan boshlab mol-mulk solig'ini va yer solig'ini 15-aprelgacha 50% to'lashingiz kerak. Qolgan 50%ni 15-oktyabrgacha to'lashingiz kerak. Agar yangi xarid qilgan uyingiz bo'lsa, masalan, uyni siz sotib oldingiz, mart oyida sotib olgan bo'lsangiz, mart oyidan boshlab to'laysiz. Agar oktyabr oyida sotib olgan bo'lsangiz, oktyabr oyidan boshlab to'laysiz, qolgan qismiga to'laysiz. Agar siz solig'ingizni soliq mablag' ilovasi to'lamoqchi bo'lsangiz, soliq mablag' ilovaga kirib, soliqlarni bo'limiga o'tsangiz, u yerda sizga joriy va yillik degan belgilab qo'yilgan nuqtalar bor. Joriyni belgilaydigan bo'lsangiz 15-aprelgacha bo'lgan solig'ingiz chiqadi. Yillikni belgilaydigan bo'lsangiz, jami shu yilda qaysi to'lashingiz kerak bo'lgan soliq chiqadi. Joriy to'lab qo'ysangiz, o'z yilligingizda 50% yopiladi. Shu uchun 15-aprel juda ham yaqin qoldi. Yer va mol-mulk soliq to'lovini to'lab qo'yisizlar deb so'raymiz. 15-aprelga to'lamasangiz, qolgan kunda penya ketadi va sudga chiqishi mumkin. Sudga chiqqandan keyin o'zi sud MIPga chiqaradi. MIP ham keyin o'sha soliq undirishga ketgan xarajatlarini, o'sha MIP o'zining bojlarini qo'shimcha undiradi. Shuning uchun unga qo'shimcha to'lovlardan qochgan holda 15-aprelgacha shu uyingizda hisoblangan yer va mol-mulk solig'ini to'liq to'lashingizni so'rab qolamiz. Agar soliq mablag' ilovada chiqqan soliqlardan qanaqa e'tirozlar yoki ko'p chiqdi, noqulay hisoblangan degan fikrlar bo'ladigan bo'lsa, o'zingizni hududingizdagi soliq inspeksiyasiga borib, o'sha o'zingizni hujjatlaringizni ko'rsatib, o'sha imtiyozlar bo'ladimi, pensionerlarni yoki kadastr hujjatlar kvadratlar noto'g'ri ketgan bo'ladimi, shularni bersangiz, inspektoringiz bazadan ko'rib tekshirib, qayta hisoblab beradi. Rahmat kattakon. Soliqlarni o'z vaqtida to'lab qo'yinglar.